Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartej jamoas kanalini tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Yana bir bor sizlar bilan uyga tashrif loyihasi bo'yicha diydor ko'rishib turibmiz. Albatta ushbu videoni ko'rayotganlar hayron turgandir. Orqasi to'la doktor, nima qilyapti bu, qayerda ekan deb. Biz bugun Andijon viloyati Marhamat tumani Xakkiga tashrif buyurdik. Mana 35-chi oilaviy poliklinikaga. Bugun mana shu 35-chi oilaviy poliklinikani otasi, ya'ni Glavrach Abdulla akani tavallud ayyomlar ekan. Shu munosabat bilan bizga jamiyki kollektivi, shogirdlari, hamkasblari murojaat qilgan. Hozir kirib doktorimizni tabriklaymiz. Mana shu kollektiv bilan birgalikda sovg'alar bor. Ana shu sovg'alarni topshiramiz albatta sizning guvohligingizda. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Demak, shunaqa ajoyib atmosferada uyga tashrif navbatdagi soni biz boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum ustoz. Sizni tavallud ayyomlaringiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilon umringiz uzoq bo'lsin, tan joningiz sog' bo'lsin. Hayotingiz davomida doimo mana shunday hurmatda, izzatda bo'lib, farzandlarda mana shu kollektivni baxtiga doimo sog'-salomat bo'lib yuzlarga kiring ilohim. Mana bugun hayotingizda bir unutilmas kun, bugun tug'ilgan kun. Shu munosabat bilan bizga mana shu shogirdlaringiz, hamkasblaringiz murojaat qildi, ustozni tabriklab, bugungi kunni bir unutilmas qilib o'tkazib beringlar deb bizga murojaat qildi. Jamiyki kollektiv shogirdlaringiz nomidan bitta qarsaklar bilan ushbu sovg'alarni salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lib, xudo xolasa mana shu bemorlarni doimo davolashda davom etavering. Siz ham doimo sog' bo'ling, hech qachon kasal bo'lmang ilohim. O'zingiz doktorga muhtoj bo'lib qolmang hayotingiz davomida. Rahmat. Xudo xolasa mana esal uchun syomkalar bo'lyapti, bizni ko'p yurtdoshlarimiz ko'rib turishibdi. Bundan tashqari mana shogirdlaringiz, mana shu shogirdlarga, elimizga, yurtimizga o'zingiz bir dildagi gaplaringiz, niyatlaringiz, duolaringiz bo'lsa bir bildirib qo'yasiz. Undan keyin esa mana farzandlaringiz ham tashrif buyurdi. Birma-ketdan hammadan tabriklarni eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz hamkasblar, o'rtoqlar. Avvalambor mana bizning 35-chi oilaviy poliklinikamizga xush kelibsizlar. Mana men shu yerda 42 yildan beri ishlayman. U umumiy ishlayotganimga 48 yil bo'ldi. Shuni 42 yil shu ambulatoriyada, shundan 35 yil shu ambulatoriyada mudir bo'lib ishladim. Shu yillarda juda ko'p elimizga, yurtimizga mana shu hozir aholimiz salkam 15 ming shu xalqqa xizmat qilamiz. Ikkita tibbiyot funksiyalarimiz var bundan tashqari. Uzoq yillardan beri mana biz bilan birga kelib ishlayotgan doktorlarimiz var. Masalan, Zamirxon Bobojonova, Qodirova Shoira, Kimsanboyeva Nazokat, hamshiralarimiz hammasi, Dildora, Arofat, Nodira, barcha-barchalari, Dilfuza, Nazira, hammasi shu biz bilan uzoq yillardan beri birga ishlaydi. Bular ham hammasi shu elimiz, yurtimizning xizmatida doimo elimiz, yurtimiz xizmatlaridan manzur. Bizning asosiy maqsadimiz shu hukumatimizning qarorlarini, prezidentimizning qarorlarini aholiga yetkazish, aholiga yaxshi namunali tibbiy xizmat ko'rsatish, shu xalqimizni rozi qilish asosiy maqsadimiz. Mana davlatimiz shunday keng sharoitlar yaratib berdi. Yaxshi har bir sharoitga ega bo'lgan oilaviy poliklinikaga ko'chdik. Zamonaviy elektrokardiograf apparati, UZI apparatlari, laboratoriya jihozlari, boshqa hamma narsalar bilan ta'minlangan. Issiq suv, sovuq suv sharoitlari yaxshi. Shuning uchun biz prezidentimizdan, davlatimizdan doimo minnatdormiz bizga yaratilgan shart-sharoitlar uchun. Hammalaringiz sog' bo'linglar, hammalaringizni butun O'zbekiston tibbiyot xodimlarini, shu jumladan Marhamat tumani oilaviy poliklinikamiz tibbiyot xodimlarini
kelayotgan O'zbekiston xalqini Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Elimizga, yurtimizga tinchlik, omonlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik tilayman. Hamisha barcha insonlarimizni nima niyat maqsadlari bo'lsa yetsin, hamisha yaxshi kunlarda yurishlik hammamizga nasib etsin. Inshaalloh. Rahmat. Elimizga xizmat qilsa charchamaydi qolamiz. Davom etamiz. Endi esa birma-ketin tabriklarni ham eshitamiz. Mana ustozdan tabriklarni eshitdik. Endi esa mudirimiz bor ekan, Abrorbek aka. Abrorbek aka kelib tabriklarni bildirib, undan keyin esa hamshiralarimizdan keyin davom etaveramiz. Sizlarga sog'lik, uzoq bo'lsin. Rahmat. Amirliklarning tashkil etilishida ham bu nariga eskisining qurilishida ham, bu yangisining qurilishida ham hammasida jon kuydirgan odamda. Bu kollektivda hammasini tag tugida, shakllanishida hammamizga yordam berib ustozlik qilgan odam. Bundan buyog'iga ham hammamiz yonimizda yelkadosh bo'lib mashina turaversin. Shirin so'zi bilan eshikdan kelgan kasalga shirin birinchi shirin so'zi bilan davo beradi. O'sha davolari bilan bizga doim yordamchi bo'lsin, katta yordamchi. Suyangan tog'imiz bo'lib yuraversin, sog' salomat bo'lsin. Saqlanadigan. Durlan bo'lib ishlab yuriladi qolamiz. Davom etamiz. Endi hamshiralardan ham, yosh katta hamshiralardan agarda Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Men mana bugun juda ham xursand bo'ldim. Abdulaka bizi hammamiz ustozimiz. Shu yerga kelgan kunimizdan boshlab shuncha yil ishlagan bo'lsak ham hozirgacha Abdulakaning oldiga kirib maslahat so'raymiz. Iloyim umringiz uzoq bo'lsin Abdulaka. 100 ga kirganingizda ham mana shu safimizda birga biz bilan ishlab yuravering. Hamesha bolalaringizga bosh bo'lib, farzandlaringiz, nevaralaringiz baxt kamolini ko'rib qatorimizda yuring iloyim. Tanijoningiz sog' umringiz uzoq bo'lsin. Anvar jon aka Shermatov bor ekan. Ana shu akamizga so'z navbatini beramiz. Hali vaqt. Yo, gapirdi-yu. Mayli, rahmat. Endi Abdulajon faqat ham qishloqimiz birga bitta mahallada yashladik, birga birinchi o'qishga kirdik. Yaqin 50 yil Andijon davlat institutida bitta kvartirada turib qatti bo'lganmiz, o'qiganmiz, bitirganmiz. Oshna og'alarimiz butun respublika bo'yicha bo'lsa, hammasi bir-birini taniydi. Biz ham bir-birini taniymiz. Shukrlarga chiqaram. Har oyda bir ko'rishadigan ustozlarimiz bilan birga edi-barda bo'lib qolamiz. Birinchidan Abdulajon xudo bergan bir ajoyib inson, yaxshi oilada tavallud topishlarida katta bo'lgan oddiy dehqon oilasida. Bularni hammasini biz katta kishini topib, hozir nevaralariga chiqirgacha yaxshi bilamiz. Yaxshi inson. Shuning uchun ham shunaqa mezon bor. Vrachlar faqat yaxshi insonlargina vrachlar, hamshiralar bo'lib yetishadi. Chunki mumkin emas boshqa bizdagi boshqa yo'l. Vrachlarga insonlar o'zi sog'ligini eng qimmatli Alloh bergan ne'mat sog'ligini ishonib topshirib kelishadi. Ularda qo'ldan kelgancha yordam berib, oyoqqa turib o'z oilasiga, baxtiga, oilasiga qaytaramiz. Shunda Abdulajon xato qilgan emas. Doim avvalo Xudoga tayanib o'ziga ishonib, o'rtoqlari, ustozlari hammasiga tayanib, shuvatga ishlab kelyapti. Umri uzoq bo'lsin. 70 ga yetib oshib, yana xalqqa xizmat qilish o'zi katta ulug' ish. Shuning uchun sizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Doimo bardam bo'lasiz. 70 emas, 80, 90 kelsa, ko'rsiz juda yosh insonsiz. Buni hamma mahalla ham yaxshi biladi, chunki kattadan kichik hammasi Abdullaka deb keladi. 80 yilgi cholam jijilarim yig'lab Abdulajon qaraganda keyin yuborib qolaveradi. Chunki bu shunaqa inson. Ota-onalari ham hammasi shunaqangi. Bunda faqat ilm, tajriba emas, qandaydir nur bor. Shuning uchun mana ko'rgan odamlar bemorlar demak, juda faxrlanaman shunday do'stim borligi, shunday hamkasbim borligidan. Sizga avvalambor birinchi sog'lik, omonlik, uzoq yillar birga shu kollektivda bo'lib ishlaylik. Billa qanaqangi katta, kichik hamma bemorlarimizga yordam beraylik. Yana bir bor, sog' bo'ling, omon bo'ling. To'g'ri gapirdi, hamshiralardan, vrachlardan yomon odam chiqmaydi. Meni ham ayam hamshira, juda ham yaxshi ayol. Rahmat deb qolamiz, davom etamiz. Bormi yana tabrik bildiradiganlar? Nazirova chiqmaydi. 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 Nazirova
Maşes şok, şlak, şamat, hakka, yuvaş, hamasi taniydi. Köçede yürsegim Abdülazyon yakşımı yürüp demediydi. İlahim sizde kabulü bir eli. Sabrizge katta katta rahmet etemem. Çünkü sabırlı insan bulup yaratken aşağı toğam ayağımı İlahim cahaya cennette bulsun. Şimdi yakış terbiye vergen için. Bazı da biz açığımız çıkıp ne kadar kapasayken sizde şimdi işleken bulsun. Biraz madde hala açığı çıkıp kasalardan bezip nolegen cahaya yok. İlahim daim maşine bulup yürüyün. Hemen sizde katalizde maşine bulup yürüyelik. Özü 5. aylar parlıkınca hemen inok birbirini hürmet kıladı. Çünkü aşağı katalar sebeple. Sizlerden terbiye alıp geri yapıyoruz. İlahim aşağı bollarız, parzantarızı rahatını görüp yürüyün. İlahim pacilerge nasip kısın İlahim. Daim o maddesi verip köp yıl nima qiling, ishlang biz dinimizdan. Bizga o'rnak bo'lib, bizni tarbiya qilib yuring iloyim. Az hamkasblar, doktor, ustozimiz, mana shu yerda hamma yaxshi fikrlar shu fidokor inson bir so'z bilan aytganda doktorimiz 89 yil patronaj bo'lib ishga qabul qilgan doktor meni. Mana 1.5 yildan keyin pensiyaga chiqsam mana shu doktor mana yonimizda doim. Yaxshi yaxshilik kunlarimizda, ish faoliyatimizda, oilaviy faoliyatimizda, yaxshi kunimiz, yomon kunimiz ham shu doktor yonimizda bo'lgan. Har qancha yordamini ayamagan. Kerak bo'lsa ish jarayonida ham hamma narsa yaxshi nasihatlarni bergan, shunchalik bizni shogird qilib chiqardi. Shuncha mehnatingizga rahmat. Albatta, albatta. Farzandlar ham tashrif buyurgan. Keling, opajon, nabiralar bilan birgalikda bir ikki og'iz tabriklar bo'lsa bildirib qo'yamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Hammalaringga rahmat. Dadam shunchalik hurmat qilsalar. Hayajon, quvonch ko'rdinglar. Hamam dadasi o'zi uchun boshqacha inson, lekin meni dadam hamma uchun boshqacha inson. Shu insonni farzandi bo'lib tug'ilganimdan faxrlanaman. Kecha ko'yda kim so'rasa, doktorning qizimman deb faxrlanib aytaman. Rahmat dada sizga bizga bergan tarbiyalaringiz uchun. Sog' bo'ling, baxtimizga uzoq yillar. Bu ikkalasi chevralari. Dadajon sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Sağlık yolunda dedi, duası göklerge yetedi. Ustaz yakşıda, yakşıda, ustaz yakşıda. Ağayla düzeltir hatanı, tanıtır senge kek dünyanı. Oftabday ısındı ruhsarı. Ustaz yaxshida, ota diga sizdi, ona diga siz, tanib bo'larmidi dunyoni busiz. Har qancha bilsak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Olaylik mo'tabar duolarni, ko'rsatib shogirdlik vafolarni. Yaxshidek kimni ustoz yaxshida ota dek azizdir ona dek aziz tanib bo'larmidi dunyoni o'zsiz har qancha bilsak ham xizmatida biz ustoz yaxshida ustoz yaxshida shu shogirdlarni, farzandlarni bilan doimo sog'-salomat bo'ling. Hayotingiz davomida shunaqa yaxshi kunlar, quvonchli kunlar hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Davom etamiz azizlar, qo'shiqlarni, tabriklarni eshitib, endi esa har doimgidek esalik uchun hammamiz bir obshiy rasmga tushib olamiz navbatdagi sessiyaga. Ketdik.
Rahmat bolam jonim o'g'lim. Hammalarga ilohim, hamma-hammalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, oilalaringiz baxtiga umringlar uzoq bo'lib, hammalarning xonadonlaringizdan shunaqa yaxshi kunlar ishlashon tark etmasa, hammalarning tug'ilgan kuningizlarga borib, bizlar tabriklash nasib qilsin ilohim, elimizga, yurtimizga, bemorlarga xizmat qilishda charchamanglar. Sizlar borsizlar, biz doimo shunaqa sog' yuramiz. Glaznoy ham bora, bir kelib ketaman, men ham doimo. Doktor, yana bir bor tabriklayman, uzoq bo'lsin. Endi bizga duo qiling. Ana-ana, ketyapti, duo ketamiz. Ey Allah'ım, hemşe tinçlik omonligingni, xotirjamligingni, sog'lik salomatligingni bergin. Hammamizni nima yaxshi niyat maqsadlarimiz bo'lsa aytaylik. Ishlarimiz o'ngidan kelsin, barordan kelsin. Omatimizni bersin. Tinchlik omonlikda, xotirjamlikda, sog'lik salomatlikda yurishlikda, farzandlarimiz nabiralarining kamolini ko'rishlikda, ota-onalarimiz yoshiga yetishlikda nasib aylasin. Shu hamma barchalaringiz sizlarga qilayotgan ishlaringizga, kasb-korlaringizga Alloh taolo barakasini bersin. Shunday doimo yaxshilik kunlarda uchrashish nasib etsin. Tinchlik omonlikda, xotirjamlikda yurishlik nasib aylasin. Vatanimiz tinch bo'lsin, elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Hamisha sog'lik salomatlikda yurish nasib aylasin. Allohu akbar. Rahmat. Rahmat. Demak, aziz do'stlar, shunaqa yuqori kayfiyatda men afsuski navbatdagi uyga tashrif olgan samosning qoyasiga yetib bormoqda. Ko'rdinglar, juda ham fayzli, juda ham chiroyli uyga tashriflardan bo'ldi. Imkon boricha hamma tabriklardi, tabriklarni eshitdik, qo'shiqlarni eshitdik. Shu qatorda bitta narsa aytib qo'ymoqchiman. O'zingizlar ko'rdinglar, biz nafaqat ota-onalarga, aka-ukalar, opa-singillarga, manaqa ustozlarga ham borib bemalol tabriklash imkoniyatimiz bor. Shu sababli o'ylanib o'tirmasdan bemalol kimni tabriklash kerak bo'lsa, qanaqa yaqininglar bo'lsa, bemalol sizlarni o'rningizga borib tabriklab kelishingiz mumkin. Buning uchun esa albatta mana shu ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'limizdan kelgancha butun O'zbekiston bo'ylab 24 soat xizmatingizdamiz. Biz esa hozirda Andijon viloyati Marhamat tumani Hakka shahrida, Hakkadagi 35-chi oilaviy poliklinikada bo'ldik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar, kvartet doimo sizlar uchun xizmatda.